Samarqandda Nexia kanalga tushib ketdi. 3 kishi vafot etdi. 2022-yil 8-may kuni soat 02:40larda Toyloq tumanida joylashgan Badal qishlog'idan o'tgan mahalliy yo'lda odamlar o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Samarqand tumanida yashovchi fuqaro boshqaruvda bo'lgan Nexia boshqaruvni yo'qotib yo'l chetidagi kanalga tushib ketgan. Shu kuni mashina ichida haydovchidan tashqari 4 nafar yo'lovchi bo'lgan. Avtomashina kanalga tushib ketishi oqibatida uning salonida bo'lgan Samarqand tumani Pulmug'ob mahallasida yashovchi 15 va 16 yoshli 2 nafar voyaga yetmagan tumandagi 24-chi maktabning 7-chi va 8-chi sinf o'quvchilari hamda 29 yoshli yigit vafot etgan. Men suv ostida qolgan mashinadan zo'rg'a suv yutib chiqib oldim. Mashinada farzandim ham men bilan birga kelayotgan edi. Jon holatda qayta suvga kirib, qo'limga ilingan bir kishini tortib oldim. Haydovchi ekan, ammo o'z farzandimni qutqarib qola olmadim, dedi vafot etgan bolalardan birining otasi. Men bir marta yo'ldan qaytartirdim. Yana shu tomonga burib olib turib, yana haydab mana shu g'ij zavodining yo'liga sirasi to'xtab, zadniga haydab mana shu kanalga chappa qildi. Qaysi yo'l bilan chiqdim, oynadan chiqdim, beshikdan chiqdim, bilmadim. Chiqdim, o'sha chiqqan joyimdan boshqatdan suvga kirib, qo'limni ushlari qutqaraydi, qo'limni tiqib tortsam shu bola, shovur bola qo'limga ilishdi. Qaytadan suvga kirib qo'limni uzatdim, ham qo'limga hech kim ilishmadi. Iloji bo'lmadi. Aniqlanishicha yo'l transport hodisasidan so'ng suv ostida qolgan mashinadan chiqib olgan haydovchi qolgan yo'lovchilarga yordam bermasdan voqea joyidan qochib ketgan. Haydovchining birgina aybi bilan 3 nafar navqiron yigitlar vafot etdi. 2022-yil 8-may kuni soat tungi vaqt 02:40larda Samarqand tumani Badal mahalla fuqarolar yig'inidan o'tuvchi ushbu kanalda shu yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Nexia rusumli transport vositasi rol boshqaruvini yo'qotish natijasida orqa yon qismi bilan mana shu kanalga ag'darilish natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ichgan desa, ichmagan, uni ham ochiq aytish kerak masalan. Nima qilib yurding sen uying? Tumanning Pulmug'ob qishlog'ida mazkur yo'l transport hodisasi muhokama qilindi. Unda Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari, tumandagi mutasaddi tashkilotlar hamda shu mahalla fuqarolari ishtirok etdi. Nima uchun ikkiga ko'chaga yuradi? Bizlar tashvishga uyg'onib ketmaymiz. Yig'ilishda so'z olganlar haydovchilar nafaqat o'zlari, balki avtomashinadagi yo'lovchilar hayoti uchun ham javobgar ekanligi aytildi. Yo'l transport hodisasi sabablari muhokama qilindi. Mo'tabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.